Ayblanuvchi fast food. Siz insonlarga ziyon ozuqa bo'lishga sababchi bo'lyapsiz. Kechirasiz. Men eng qulay ovqatman-ku insonlar uchun. To'g'ri, siz mazali ta'mga egasiz, lekin foydali vitaminlar yo'q sizda. Bu nohaqlik. Men aybdor emasman. Insonlarning o'zi aybdor, chunki haddan ziyod yeyishadi. Tinchlik saqlansin. Kimning aybdorligini qonun orqali topamiz. Biz insonlar salomatligini birinchi o'rinda o'ylashimiz kerak. Demak, fast food aybdor deb topilsin.